Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz qardaşlar, tövəndə anlaydıqlarınızlar yaxşılar bağçısı 14-cü bab taat ibadətdə o'ttirahal buluş doğrusida. Allah Taala bundaq deydi. Taha, yani ey Muhammed, Qur'onni sana seni jafoga selish uchun nozil qilmadik. Qur'on Kerim Sura Taha 1-3 oyat. Allah Taala yana bundaq deydi. Allah Taala sizlarga osonlikni xohlaydi, ta'sirni xohlamaydi. Qur'on Kerim Sura Baqara 185-oyatning bir qismi. 142-hadis. Oisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadiki, uning qishiga payg'ambar alayhissalom kirdi. Oishaning qishida bir ayol bor edi. Payg'ambar alayhissalom "Bu kim bo'ladi?" deb so'radi. Oisha "Bu faloni bo'ladi" deb uning o'qiydigan namozlarini so'zlab berdi. Payg'ambar alayhissalom "Bo'ldi qilgan, sizlar o'zinglar zo'riqmay qila oladigan ibodatlarni qilinglar. Alloh taolo bilan qasamki, sizlar zerikib qolmaguncha Alloh taolo zerikib qolmaydi." Üzüb qo'yilmay qilingan taat ibodat Alloh taoloning nazarida eng suyimli hisoblangan taat ibodatdir. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Bandaning zerikib, qechib qolmasligi uchun haddidan ortiq ibodat qilishning yaxshi emasligi. 2. Taat ibodatda o'ttiral bo'lish lozimligi. 3. Amallarning eng savoblisi oz bo'lsa-mu üzülüp qolmay davomlashqanidir. 4. Oz bo'lsa-mu davomlashgan taat ibodatda Alloh taoloni zikr qilish, ixlos bilan Alloh taologa yuzlanish, Alloh taoloning har vaqt kuzatib turganligini eslab turish bor ekanligi. 143-hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, 3 kishi payg'ambar alayhissalomning ayollarining uylariga kelib, payg'ambar alayhissalomning ibodat to'g'riliq so'radi. Ular Rasulullohning ibodatidan xabar topgandan keyin uni oz sanab, Alloh taolo payg'ambar alayhissalomning o'tganki va keyingi gunohini kechirgan tursa, biz qandoqmi uningga yetisha oldik deyishdi. Ularning biri, "Men hamisha kecha uxlamay namoz o'qib chiqaman" dedi. Yana birisi, "Men hamisha ro'za tutaman, hargizmi og'zimni ochiq yurmayman" dedi. Yana birisi, "Men ayollardan yiroq bo'laman, hargiz o'ylanmayman" dedi. Rasululloh kelib ularga, "Sizlar mundoq debsizlar. Alloh bilan qasam qilamanki, men sizlarga qaraganda Allohdan bakrak qo'rqaman va eng taqvodorman. Men ba'zida ro'za tutaman, ba'zida tutmayman. Kechsam namoz o'qiyman, ba'zida uxlayman. Xotinni olaman. Kimki mening sunnatimni tark etadigan, u mening sunnatimga mansub emas" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Ibodatni oshirib o'tmasdan normal qilish kerakligi. 2. Payg'ambar alayhissalomning sahobalarining taat ibodatni ko'proq qilishga eris ekanligi. 3. Qurbi yetganlarni to'y qilishga rag'batlantirish. 4. Yil bo'yi ro'za tutishning yaxshi emasligi. 5. Davomli kecha uxlamay ibodat qilishning yaxshi emasligi. 6. Alloh taologa haqiqiy taqvodorlik qilib, taat ibodatni o'ttirahal qilishda payg'ambar alayhissalomni ulgu qilish lozimligi. 144-hadis. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Amallarida qattiq yo'l tutuvchilar halok bo'ldi." U bu so'zni 3 qatim takrorlagan edi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Payg'ambar alayhissalom so'z va amallarida haddidan oshirib o'tuvchilarning halok bo'lganligini ta'kidlagan. 2. Amallarida haddidan ortiq qattiq yo'l tutishning yaxshilik olib kelmaydiganligi. 145-hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Haqiqatan din osondir. Dinda qattiq yo'l tutishga bo'lmaydi. Chunki dinda qattiq yo'l tutsa, höddisidan chiqib bo'lolmay, ishlarda yengilib qoladi.
Şoňlaşqa o'ttiral yo'l tutinglar. Mukammellik qo'linglardan kelmasa, shuningga yiqilishinglar. Umidvor bo'linglar. Attigini kashqurligi va kechining oxirgi vaqtlaridan ibodat uchun foydalaninglar. Yana bir rivoyatda o'ttirallikqa yaqin bo'linglar. Attigandagi kashqurligi va kechining oxirgi vaqtlaridan ibodat uchun foydalaninglar. Normal bo'linglar, maqsadga erishsizlar deyilgan. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Kishini sagak vaqtini ibodat uchun tanlashga rag'batlantirish. 2. Bandining oshirib o'tmasdan normal ibodat qilishi bandini Parvardigorining roziligiga va farzlarini davomli ado qilishga elib boradiganligi. 146 hadis. Anas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom masjidga kirganda tüyrükning orliqiga arg'amchi tortib qo'yilgan edi. Payg'ambar alayhissalom "Bu nima arg'amcha?" deb so'radi. Kishilar "Bu Zaynabning namoz o'qib berib qolganda esildigan arg'amchisi" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Buni eshittinglar. Sizlarning biringlar namozni ruhliq, tetik holda o'qisin. Agar bo'shab qolsa, berib uxlasin" dedi. Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. İslam dinining osonlik din ekanligi. 2. Erlar va ayollarning masjidda nafl namoz o'qishining joiz ekanligi. 3. Namoz o'quvchining namoz o'qiyotganda biror narsaga yo'linishining yaxshi emasligi. 4. Ibodatda o'ttiral bo'lish va sagak vaqtida ibodat qilishning yaxshi ekanligi. 147 hadis. Aisha radhiyallohu anha rivoyat qilib, bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom bundoq degan: "Agar sizlarning biringlar namoz o'qib o'tib, mugidab qolsa, berib uyqusi qonuvchi uxlasin. Agar sizlarning biringlar mugidab turib namoz o'qisa, mag'firat tilayman deb turib, o'zi bilmasdan badduo qilib qo'yishi mumkin." Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Bandining erib charchab ketgan holatida o'zini toat ibodatga zo'rlashining yaxshi emasligi. 2. İbadette çekidin aşırı ötmeslik gerekligi. 148 hadis. Jabir ibn Samura radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, men Payg'ambar alayhissalom bilan birga namoz o'qigan edim. Payg'ambar alayhissalomning namozimi xutbasimi o'ttiral edi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Payg'ambar alayhissalomning iqtido qilib birga namoz o'quvchilarning orasidagi kasal va hojatmand kishilarga rahm qilib namozni va xutbani o'ttiral o'qiydiganligi. 2. Alloh taoloning Payg'ambar alayhissalomga fasohatlik va mag'zliq so'zlaydigan nutq qobiliyat ato qilganligi. Payg'ambar alayhissalomning ishlarda oshirib o'tmaydiganligi. 3. Ishlarda mo'tadil bo'lishning yaxshi ekanligi. 149 hadis. Abu Juhayfa Vahb ibn Abdullah radhiyallohu anhu rivoyat qilinadiki, Payg'ambar alayhissalom Salmon bilan Abu Dardoni qarindosh qilib qo'ydi. Bir qatim Salmon Abu Dardoni yo'qlab kelib, Abu Dardoning ayolining saltan kiyinganligini ko'rib, uningga "Nima ish bo'ldi?" dedi. U ayol "Qarindishing Abu Dardo dunyo qiziqmaydi" dedi. Abu Dardo kelib Salmonga tomoq tayyorladi. Ondan uningga "Sen yegin, men ro'zdarman" dedi. Salmon "Men sen yemagishim, men yemayman" dedi. Ondan Abu Dardo yedi. Kechida Abu Dardo ibodat qilish uchun turmoqchi bo'ldi. Salmon uningga "Uxla" dedi. Abu Dardo uxladi. Bir ozdan keyin yana turmoqchi bo'ldi. Uningga yana "Uxla" dedi. Kechining oxiriga kelganda Salmon "Endi turg'in" dedi. Ikkisi birga namoz o'qishdi. Salmon Abu Dardoga "Haqiqatan sening ustingda Parvardigoringning haqqi bor va sening badining va ahlingning haqqi bor. Har bir haq egasiga haqqini o'z joyida bergin" dedi. Abu Dardo Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, Salmon bilan bo'lgan ishlarni so'zlab berdi. Payg'ambar alayhissalom "Salmon rost aytibdi" dedi. Buxoriy rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Alloh taolo yo'lida o'zaro qarindosh bo'lish, bir-birini ziyorat qilib turishning yaxshi ekanligi. 2. Musulmonlarning bir-biriga nasihat qilishining yaxshi ekanligi. 3.
kechining oxirida namoz o'qishning savobli ish ekanligi. 4. Erning ayoliga chiroyliqcha muomala qilib o'tishi ayolning haqqi ekanligi. 5. Yaxshi sanalgan ishlarni qilganda boshqalarning haqqiga ziyon yetkazgan bo'lsa, uni cheklashning durustligi. 150 hadis. Abu Muhammad Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu rivoyat qiladi. Mening Alloh taolo bilan qasamki, hayotim bor ekan, kunduzi ro'za tutaman va hayotli bo'lsam, kechini ibodat bilan bedor o'tkazaman degan so'zim payg'ambar alayhissalomga anglanibdi. Payg'ambar alayhissalom mendan "Sen shundoq dedingmi?" deb so'radi. Men: "Ey Rasululloh, ota-onam senga fido bo'lsinki, men haqiqatan shu gaplarni qildim" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Shubhisizki, sen shuning qadri bo'la olmaysan. Ro'zani tutqin, og'zing ochiqmi yurgin, kechasi uxlagin va ibodatmi qilgin. Ramazondan boshqa har oyda 3 kun ro'za tutqin. Haqiqatan bir yaxshilikqa 10 yaxshilikning savobi beriladi. Har oyda 3 kun ro'za tutish yil bo'yi ro'za tutganga barobar bo'ladi" dedi. Men uningdan ortiqroq qilishga qodir bo'la olmayman dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Undaq bo'lsa, bir kun tutib 2 kun tutmagin" dedi. Men uningdan ortiqroq qilishga qodir bo'la olmayman dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Undaq bo'lsa, bir kun tutib bir kun tutma. Shu Davud alayhissalomning ro'zasi bo'lib, eng normal ro'zadir" dedi. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom: "Bu eng afzal ro'zadir" dedi. Men uningdan ortiqroq qilishga qodir bo'la olmayman dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Uningdan afzalroqi yo'q" dedi. Payg'ambar alayhissalom menga degan har oyda 3 kun ro'za tutishni qabul qilganim men uchun ahlimdan va mol bisotimdan yaxshi ekan. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom: "Seni kunduz ro'za tutib, kechasi ibodat qiladigan deb angladim-ku" dedi. Men: "Shundoq ey Rasululloh" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Undaq qilmagin, ro'za tutqin va og'iz ochiqmi yurgin, uxlagin va ibodatmi qilgin. Haqiqatan badaningning senda haqqi bor, ko'zingning senda haqqi bor, ayolingning senda haqqi bor va seni yo'qlab kelguchining senda haqqi bor. Har oyda 3 kun ro'za tutish sen kifoya qiladi. Haqiqatan bir yaxshilikqa 10 savob beriladi. Shu har oyda 3 kun ro'za tutish hamisha ro'za tutganga barobar bo'ladi" dedi. Men buningdan ko'proq tutishni talab qilib turib olganim uchun menga shuningdan ko'proq yuklandi. Men: "Ey Allohning payg'ambari, menda haqiqatan kuch-quvvat bor" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Sen Alloh taoloning payg'ambari Davud alayhissalomning ro'zasini tutqin. Buningdan ortiq qilib o'tmagin" dedi. Men Davud alayhissalomning ro'zasi qanday bo'ladi deb so'rasam, u 1 yilning yarmi, bir kun tutib, bir kun tutmaslik dedi. Abdullah qirg'anda mundaq degan: "Kashki men payg'ambar alayhissalomning ko'rsatmasini, ya'ni har oyda 3 kun ro'zasini qabul qilsam bo'pti ekan." Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom: "Sening yil bo'yi ro'za tutganligingni, har kechida bir qatim Qur'onni o'tkazganligingni angladim-ku" dedi. Men: "Shundoq ey Rasululloh, men faqat yaxshilikni iroda qildim" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Sen Davud alayhissalomning ro'zasini tutqin. Haqiqatan u kishilarning ichida eng ko'p ibodat qilgan zot edi. Qur'onni oyda bir qatim o'tkazgan" dedi. Men: "Ey Allohning payg'ambari, men uningdan ortiq taqat qila olmayman" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "Undaqda 20 kunda bir qatim o'tkazgan" dedi. Men: "Ey Allohning payg'ambari, men uningdan ortiqni qila olmayman" dedim. Payg'ambar alayhissalom: "10 kunda bir qatim o'tkazgan" dedi. Men: "Ey Rasululloh, men uningdan ortiq taqat qila olmayman" dedim. Payg'ambar alayhissalom: 7 kunda bir qatim o'tkazgan, uningdan oshirib o'tmagan dedi. Men buningdan ortiq qilishni talab qilganligim uchun menga buningdan ko'proq yuklandi. Payg'ambar alayhissalom menga: "Sen bilmaysan, ehtimol sening umring uzun bo'lishi mumkin. Qirg'anda taqat qilolmaysan" dedi. Men keyin Payg'ambar alayhissalom degan yoshga yetdim. Yosh cho'ng'ayganda Payg'ambar alayhissalomning ruxsatini qabul qilgan bo'lsam-chu deb o'ylab ketdim. Yana bir rivoyatda Payg'ambar alayhissalom:
sende balalarının haqqı var, dedi deyilgan. Yana bir rivoyatda Payg'ambar alayhissalom yil bo'yi ro'za tutgan odamning ro'zasi ro'za hisoblanmaydi deganni 3 qatim dedi deyilgan. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa eng yaqinlik ro'za Davud alayhissalomning ro'zasidir. Alloh taologa eng yaqinlik namoz Davud alayhissalomning namozidir. U kecha yarimlashganda uxlaydi. Kechining 3dan 1 qolganda turadi. 6dan 1da uxlaydi. Ro'zani bir kun tutib, bir kun tutmaydi va dushmanga muloqot bo'lganda qochmaydi, dedi. Yana bir rivoyatda dadam meni esil bir ayolga o'ylab qo'ydi. U qachonli bo'lsin o'zining kelinini yo'qlab turadi. Bu ayolimdan ahvolimni so'radi. Ayolim uningga bu erlarning yaxshisi. Biz kelgandan buyon bizning ko'rpillarimizni yetibmi qo'ymadi va bizning chimildiqlarimizni echibmi qo'ymadi, dedi. Bu ish davomlashavergan edi. Dadam bu ahvolni payg'ambar alayhissalomga dedi. Payg'ambar alayhissalom balangni menga uchrashtirgin, dedi. Shuningdan keyin Rasulullohga uchrashdim. Payg'ambar alayhissalom qandoq ro'zasan, dedi. Men har kuni, dedim. Payg'ambar alayhissalom Qur'onni qandoq tamom qilsan, dedi. Men har kechida, dedim. Shuning bilan Rasululloh yuqorida so'zlangan ahvollarni menga bayon qilib berdi, deyilgan. Abu Muhammad Abdullah kechida yengil bo'lishi uchun kunduzi ahliga Qur'onning 7dan 1ni o'qib beradi. Ba'zi vaqtlarda kuchlanish maqsadida bir necha kun ro'za tutmaydi. Bu kunlarni xotirlab qo'yadi. Ondan payg'ambar alayhissalom hayot vaqtida qilgan amallardan birasini tark etishni yoqtirmaganligi uchun shu ro'za tutmagan kunlarning qazosini tutib oladi. Bu rivoyatlarning hammasi sahihdir. Ularning ko'p qismi Sahihul Buxoriy bilan Sahihul Muslimning ikkilisida bor. Ularning az bir qismi Sahihul Buxoriy bilan Sahihul Muslimning birisida bor. Hadisning muhim nuqtalari. 1. Kishining malol bo'lib qolmasligi uchun ibodatga haddidan ortiq kuchab so'riqishining to'g'ri emasligi. 2. Ibodatda o'ttiral yo'l tutishning yaxshi ekanligi. 3. Abdullah ibn Amr ibn Asning fazilati. 4. Bandani kechida ibodat qilishga, tahajjud namozi o'qishga rag'batlantirish. 5. Islom dinining tarki dunyochilikni tashabbus qilmaydiganligi. Yaxshi amallarga qarata natijasi ortiq savobga erishish Alloh taolaning bu ummatga ato qilgan xususiyatlardan biri ekanligi. 7. Islom dinidagi toat ibodat kishini rizq talab qilish uchun tirishish, rizq yo'lida savob qilishni to'smaydiganligi. 8. Islom dinining kishini dunyo va oxirat uchun tang ishlashga rag'batlantiradiganligi. 151 hadis. Hanzala ibn Rabi'a radhiyallohu anhu rivoyat qilib mundaq deydi. Abu Bakr radhiyallohu anhu menga uchrashib qilib, "Ey Hanzala, qandoq ahd turyapsan?" dedi. Men Hanzala munofiq qildi, dedim. U, "Subhanalloh, nima deyapsan?" dedi. Men biz payg'ambar alayhissalomning qishida bo'lgan chig'imizda jannat va do'zaxlarni so'zlab bersa, go'yoki o'z ko'zimiz bilan ko'rayotgandek hissiyatda bo'lamiz. Payg'ambar alayhissalomning qishidan chiqsaqla, ayollarimiz va bolalarimiz bilan turmush alakshiligi bilan bo'lib ketib, anglaganlarimizning nurg'unlarini unutib ketamiz, dedim. Abu Bakr radhiyallohu anhu, Alloh taolo bilan qasamki, biz shunday ahvolga duch kelamiz, dedi. Abu Bakr bilan ikkimiz menib payg'ambar alayhissalomning qashiga kirdik. Men, "Ey Rasululloh, Hanzala munofiqlik qildi", dedim. Payg'ambar alayhissalom, "Bu nima ish?" dedi. Men, "Ey Rasululloh, sening yaningda bo'lgan chig'imizda bizga do'zax va jannatlarni so'zlab bersang, biz ularni aynan ko'rgandek bo'lamiz. Sening yaningdan chiqib ketgan chaqda ayollarimiz va bolalarimiz bilan va turmush alakshiligi bilan bo'lib ketib, anglaganlarimizning nurg'unlarini unutib qolamiz", dedim. Payg'ambar alayhissalom, "Jinim ilkil bo'lgan zot bilan qasamki, agar sizlar mening oldimda bo'lgan nolitinglar bilan va zikr bilan davomli bo'lgan bo'lsanglar, albatta sizlar bilan farishtalar uylaringlarda va yo'llaringlarda ko'rishib yuradi. Ey Hanzala, inson gohi oxirat ishlari bilan, gohi dunyolik ishlar bilan bo'ladi", deb bu so'zni 3 qatim takrorladi. Muslim rivoyat qilgan. Hadisning muhim nuqtalari. 1.
insonning farishtalar olimi bilan shaytonlar orasida turadiganligi. Ikkinchi, bandaning kundalik vaqtining bir qismida Parvardigoriga iltijo qilishi lozimligi. Bir qismida o'zining qilmishlari haqida o'ylanib, o'z-o'zini hisob berish lozimligi. Bir qismida Alloh taoloning yaratganlari ustida tafakkur qilish lozimligi. Yana bir qismida dunyolik ishlari bilan mashg'ul bo'lishi lozimligi. Uchinchi, islom dini inson tabiatiga hurmat qiladigan, mo'tadillikni tashabbus qiladigan din bo'lib, ikkili dunyoning ishlariga, ruh va badanning hojatlariga teng ahamiyat beradigan din ekanligi. 152 hadis. İbn Abbas radhiyallohu anhu da rivoyat qilinadiki, bir qatim payg'ambar alayhissalom nutq so'zlayotgan edi. Bir kishining uyur turganligini ko'rib, boshqalardan u kishi to'g'riliq so'radi. Kishilar u Abu Isroil Ansariylardan bo'lgan bir sahoba bo'lib, ismi Yusayr edi. Abu Isroil degan kishidir. U kunga qoqlanib uyur turishga, o'ltirmaslikqa, saydimaslikqa, gap qilmaslikqa, ro'z tutishga Xudoga ahd qilibdi dedi. Payg'ambar alayhissalom uning qidanglar gap qilsin, saydisin, o'ltirsin va ro'zini davomlashtiraversin dedi. Hadisning muhim nuqtalari. Birinchi, islom shariatida bandaning gap qilmaslikqa Alloh taologa ahd berishining yo'q ish ekanligi. Ikkinchi, Alloh taoloning o'z shariatida belgilamagan, ruxsat qilmagan amalni qabul qilmaydiganligi. Vallohu a'lam bis-savob. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ayyuhannas, ishtonlar amuxas. Kitoblardan xabarsiz qolganlar bu kanalni qilinglar xos. Har xil yangi chiqqan kitoblardan vaqtida xabardor bo'lishni xohlaydigan qarindoshlarning bu kanalimizga ergashib olishingizlarni qizg'in qarshi olamiz.